Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, chorva ishqibozlar. Mana bunaqangi molni красота sini boqaman degan boy akalarim. Sutga polvonidan. Birinchi tug'ishga, Xudo xolasa, hafta 10 kunligi qolgan. Tishlari ikki kurak. Mana kimga qiziq bo'lsa, mana shu bo'g'oz g'onochimiz sotiladi. Bo'ylari 1,50 atrofida. Mana jonivorlar. Ko'rganda mashalloh deb qo'yasizlar, yetanayman. Jonivor, molimizni tani joni sog'lom, yeb ichishlari zo'r. Mana, hurmatli akalar, kim yaxshi mol qilib yurgan bo'lsa, mana tavsiya qilib qolamiz. Manzilimiz Jizzax viloyati, Zomin tumanida. Telefon nomer 99 kodi bilan 773 57 55. Jonivor. Mana, hurmatli akalar, tavsiya qilib qolamiz. Kelaverasizlar. Jonivor. Tani joni sog'lom. Xudo xohlasa, kunligi qolgan.